Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma abad. Assalamu aleyküm hürmetlik azizler. Bugün sizler bilen sohbetleşedigen mavzumuz farzand terbiyesi hakkında bo'ladi. Endi farzand bu Allah tabaraka ve taala'nın insanlar için yani bendeleri için berilgen ulkan nimet hisoblanadi. Mana şu ulkan nimetni ganimet bilip bunun ahlakıda, terbiyesida ve gelecekte qanday insan bo'lib yetishida e'tibor qaratishi ve doimo ular bilan shug'ullanib ularning axloqiy, jismoniy yoki masalan ruhiy tarbiyalariga e'tibor berish ota-onaning eng asosiy burchlaridan hisoblanadi. Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadislarida shunday marhamat qilganki, har bir tug'ilajak farzand islom fitratida tug'iladi. U tili chiqishi bilan ota onasi uni yo majusiy qiladi, yo nasroniy qiladi, yoki bo'lmasa musulmon qilib tarbiyalaydi. Mana shunday ekan azizlar, biz bir musulmon xalqimiz, mana shu farzandlarimizni musulmonchilik fitratida, musulmonchilik axloqlariga mos qilib tarbiyalashimiz biz ota-onalarning zimmasidagi vojib amallardan, vojib mas'uliyatlardan hisoblanadi. Alloh tabaraka va taolo Qur'oni Karimda shunday marhamat qiladi. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum nara. Ya'ni ey iymon keltirgan bandalar, o'zingizni va ahlingizni yoqilg'isi toshlardan bo'lgan do'zax o'tidan saqlangiz degan mazmundagi Alloh tabarak va taoloning oyati bor. Mana shu oyatga muvofiq ertaga qiyomat kunida har bir ota-ona o'zining zimmasidagi farzandlardan, ahli oilasidan, ahillaridan o'zining turmush o'rtog'i, ya'ni bir yil yoki bo'lmasa uzoq yillar bir oila bo'lib turmush qurgan ahillari haqida Alloh tabarak va taolo huzurida javob berishligi bor. Mana bu haqda ertaga qiyomat kunida shunday bir holatlar bo'ladiki, mana bu holatlar to'g'risida biz javob berishimiz to'g'ri keladi. Endi mana shu farzand tarbiya qilish borasida ulamolarimiz bir qancha bosqichlarda o'sha tarbiyaning bosqichlarini keltiradilar. Eng birinchi tarbiyaning boshlanish bosqichi bu iymoniy tarbiya. Bu to'g'risida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadislarida shunday marhamat qiladiki, o'sha farzandlaringiz tili chiqishi bilan la ilaha illalloh kalimasini o'rgating degan mazmundagi hadislari rivoyat qilingan. Endi haqiqatda mana shu iymon halovatida, iymon tarbiyasida o'sgan farzanddan kelajakda bir yomonlik chiqmaydi. Mana shunga o'xshash keyingi tarbiyaning bosqichida bu axloqiy tarbiya. Axloqiy tarbiya bosqichida o'sha ulg'ayayotgan farzandni, uning o'sha birga o'sadigan, birga ta'lim oladigan o'rtoqlariga e'tibor berish. Chunki payg'ambar alayhissalom hadislarida aytadiki, sizlar mana shu farzandlaringizni birga o'ynab o'sadigan, birga ta'lim oladigan jihatiga qaranglar. Chunki bolalar bir-biridan taqlid oladilar. Ya'ni bir-biridan o'sha harakatlarida, hayot tarzida yoki bo'lmasa gap-so'zlarida bir-biridan ko'chirma, ya'ni taqlid oladilar degan mazmundagi hadislar ham rivoyat qilingan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadislarida addibu avladakum va ahsinu adabahum deb yana bir boshqa bir hadislarida rivoyat qilingan. Ya'ni farzandlaringizga go'zal odob beringlar va odoblarini go'zal qilinglar degan mazmundagi hadislar ham bor. Endi o'sha farzand tarbiyasidagi eng asosiy masala o'sha odob axloq hisoblanadi. Bu yoshlikdan odob axloqqa, o'sha iymoniy tarbiyani olgan va odob axloqi yoshlikdan go'zal bo'lgan farzand ulg'aygandan keyin unday insonlardan, ya'ni unday farzandlardan hech bir yomonlik chiqmaydi. Mana shu o'rinda o'sha jismoniy tarbiya bosqichi ham bor ekan. Mana shu jismoniy tarbiyasida mana shu farzandni kelajakda o'sha bir sog'lom fitratda, o'sha a'zolari bir salomat o'sishlikda biz e'tibor berishligimiz kerak ekanki, bu borada payg'ambarimiz alayhissalom hadislarida sizlar farzandlaringizga otga minishdi, kamon uloqtirishdi va suvda suzish ilmlarini
o'rgatinglar degan mazmundagi hadislari ham bor. Endi mana shu mazmundan chiqadiki, o'sha islom fitratida o'sgan farzand ham iymonan, ham axloqan, ham jismonan baquvvat bo'ladigan bo'lsa, unday farzandlar kelajakda mana shu jamiyatning rivojlanishiga, gullab, gurkurashiga va ota-onalarining yuzini yorug' qiladigan ajoyib farzandlar, ajoyib zurriyatlar bo'lishida bu bosqichma-bosqich o'zini oqlaydi degan umid qilinadi inshaalloh. Hazrati Ali roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan bir hadis borki, sizlar farzandlaringizga o'zlarining zamon ilmini o'rgatinglar degan gaplari bor. Mana shu gapdan, ya'ni Hazrati Ali roziyallohu anhu ning gapidan shunday narsa olinadiki, o'sha har bir farzand o'zining o'sib, ulg'ayayotgan zamonasi, o'sha zamon insonlari bilan birga yashaydi. O'sha zamonda ulg'ayadi, o'sha zamonda o'sadi. Demak, o'sha zamon ilmi unga zarur bo'ladi. O'sha o'zining yashab ulg'ayayotgan va o'zining kelajakda yashaydigan zamon ilmini o'rganilsa, demak, bunda farzand hayotda o'z o'rnini topgan bo'ladi va hayotda qoqilmaydi. Va o'sha qaysi bir jamiyat bo'lsa-ki, o'sha jamiyatga moslashib, o'sha jamiyatda istiqomat qilishi oson kechadi. Mana bu o'rinda yana takroran aytsak ham, mana shu iymoniy axloqqa, iymoniy tarbiyaga e'tibor berilishi eng birinchi amallardan, eng birinchi ota-onaning zimmasidagi amallardan hisoblanadi. Agar bu eng birinchi iymoniy tarbiyaga agar e'tibor berilmaydigan bo'lsa, qolgan bosqichlardagi tarbiyalarda juda bir oqsoqliklar bo'ladi va bunda tarbiyalash ancha qiyin kechadi. Mana shuning uchun farzandlar bizning kelajagimiz hisoblanadi. Kelajakda o'sha ota-onasi kim edi? Buni zurriyoti qanday zurriyot, kimlarni zurriyoti degan paytda biz yuzimiz yerga qaramaydigan va bizni yuzimizni shuvit qilmaydigan farzandlarni tarbiyalashimiz va o'sha jamiyatga shunday bir kadrlarni yetkazib berishimiz bizi ota-onalarimiz zimmamizdagi burchimiz hisoblanadi. Inshaalloh tabarak va taolo mana shu farzandlarimiz kelajakda bir go'zal xuluqli, go'zal tarbiyali bo'lib, ota-onalarini-yu mana shu jamiyatda yuzlari yorug' bo'lishini ilohim o'zidan so'raymiz. Axiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin.